Ona orasidagi farq ajoyib. Ona seni dunyoga keltirayotganda og'riqdan dod soladi. Ota bo'lsa seni ulg'aytirish uchun umr bo'yi zahmat chekadi. Ona mehr bulog'i, ota hikmat qudug'i. Ona go'zallik va kamolot timsoli, ota jiddiylik va aql timsoli. Ko'zlaringni ochishing bilan seni yaxshi ko'radigan onang. Ko'ziga ko'rinmasang ham seni yaxshi ko'radigan otang. Onang kasal bo'lsang yig'laydi. Otang yig'lasang kasal bo'ladi. Onang sendagi mas'uliyatni zimmasiga oladi. Otang senda mas'uliyat urug'ini ekadi. Onangni tug'ilishing bilan taniy boshlaysan. Otangni ota bo'lganingdan keyin taniysan. Onang senga hayot bag'ishlaydi. Otang shu hayotni qanday yashashni o'rgatadi. Ona bebaho, ota betakror.